Samarqand Davlat Tibbiyot Universiteti Informatika ve Axborot Texnologiyasi kafedrasi assistenti Bahram Rusul Rahmatullayev. Bugün mavzumuz doğru burçal koordinatlar sistemasi iki nokta orasidagi masofa kesmani berilgan nisbatda bo'lish. Demak, tekislikda doğru burçakli Descartes koordinatlar sistemasi son o'quvda tekislikdagi nuqtaning koordinatlari. Mana biz aytishimiz mumkin, mana shu tekislikda ikkita nuqtani olsak, ikkita nuqtani olib, ixtiyoriy ikkita nuqtani tutuvchi nuqtalar to'plami kesmani beradi. Mana bu yerda esa to'g'ri chiziq haqida gap ketyapti. Biror MN to'g'ri chiziqda ixtiyoriy O nuqtani belgilab, uning A nuqtadan boshlab ikki tomonini biror birlik bilan nima qilib olamiz? Belgilab olamiz. Masalan, 1 santimetrni birlik bilan olishimiz mumkin. A nuqta demak, boshlang'ich nuqta hisoblanadi. Kesmaning boshlang'ich nuqtasi deyiladi. Va o'sha demak, o'sha boshlang'ich nuqtadan biz o'ng tomonga qarab, o'ng tomonga qarab natural sonlarni nima qilamiz? Belgilab qo'yib ketamiz. Bir xil kesmalarda bir xil birliklerde oladigan bo'lsa, o'ng tomondagi sonlar, atrof sonlar, musbat sonlar deyiladi. Demak, 0 nuqtadan chap tomonda turgan o'sha sonlarimiz esa manfiy sonlar deyiladi. Masalan, bu yerda chizmada rasmda ko'rsatilgan o'sha 0 nuqtadan o'ng tomonda turgan sonlar mana n tomonni ko'rsatib, n musbat to'g'ri chizig'imiz, m esa manfiy hisoblanadi. Bunday xosaga ega bo'lgan MN to'g'ri chizig'imiz son o'qi deyiladi. O nuqta uning boshlang'ich nuqtasi deyiladi. Demak, tekislikda boshlang'ich O nuqtalari ustma-ust tushgan, tushadigan o'zaro perpendikulyar to'g'ri chiziq o'tkazganimizda mana o'shandan O nuqtadan o'tkazganimizda quyidagi nima hosil bo'ladi. Demak, xx1 va y1 son o'qlarini olaylik. U holda u nuqtadan o'ngda va yuqorida joylashgan kesimlar musbat sonlar, chapda va pastda joylashganlar kesimlar esa manfiy sonlar deyiladi. Bu ikkinchi chizmada ko'rsatilgan. Mana bu yerda ikkinchi chizmada ko'rsatilgan. Demak, abssisa va ordinata o'qlari deyiladi bu yerda. Demak, biz mana yuqori birinchi chorakni ko'radigan bo'lsak, x o'qining musbat va y o'qining musbat sonlarini qo'shishimiz mumkin. Birinchi chorak. Demak, bu yerda A nuqta turibdi, A nuqta turibdi. Demak, ikkinchi chorakda esa ikkinchi chorakda musbat va manfiy. Demak, y o'qidagi sonlar yuqorida turgan sonlar musbat hisoblanadi. X o'qining chap tomonidagi 0 dan chap tomonidagi turgan sonlar esa manfiy sonlarda. Bu ikkinchi chorak. Demak, musbat va manfiy. Uchinchi chorakda esa ko'rib turibsizlar, manfiy. To'rtinchi chorakda esa manfiy musbat hisoblanadi. Endi bu o'qlar quyidagicha o'qiladi. Demak, x o y y o x1, x1 o y1 va y1 o x x-larini koordinata x-lari deyiladi. Va ulardan birinchi chorakdagi koordinatalarning x-ligi x o y, ikkinchi chorak y o x1, uchinchi chorak esa x1 o y1 va to'rtinchi chorak y1 o x x-lar deb ataladi. Demak, koordinata tekisligidagi har bir nuqtaning vaziyati birinchi abssisa, ikkinchisi ordinata deb ataluvchi ikkita son o'qi bilan belgilanadi. Demak, abssisa va ordinata birgalikda nuqtaning koordinatalari deb ataladi. Berilgan koordinatalar sistemasi yordami bilan ikki masalani yechish mumkin. Masalan, birinchisi tekislikda berilgan nuqtaning koordinatalarini aniqlash. İkincisi, nuqtaning koordinatalari berilganda nuqtaning o'zini topish. Nuqta 4 ta chorakning birortasida yotganda uning koordinatalarining choralari jadvaldagidek bo'ladi. Misol uchun, birinchi chorakda abssisalar musbat, ordinata ham musbat hisoblanadi.
İkinci çörekte apsis ise o çizme deneyim kurduğunuz manfi ordinatta musbet. Üçüncü çörekte apsisim ordinatim manfi sıfırlar. Dördüncü çörekte apsis ise demek musbet ordinatta manfi. İkinci tekslikte iki nokta orasındaki masrafı kandayı olalım. Demek tekstilde iki nokta olamaz ve iki noktanı doğrusu olabilene birleştiremez. Yani noktalar toplamı bile hiç olmazsa. Demek koordinatta boşluğu O noktanın argümanları O ve N noktanın argümanları X, Y. Nokta geçip bulgan R masrafını toplamız. Ve çünkü R ten A N masrafında delta strefinin hipotenüzası A N N model x a n g strikka teng va n strik n model y'ga teng. Ular esa katetlar bo'la oladi. Demak, Pifagor teoremasiga ko'ra, demak, Pifagor teoremasini biz esga oladigan bo'lsak, demak, gipotenuzasining kvadrati katetlar kvadratlarining yig'indisiga teng deyiladi. Demak, shu Pifagor teoremasiga ko'ra bu yerda r masafanı topladığım olsak R ten ildiz ostida x kvadrat plus y kvadrat bo'ladi. Shunday qilib koordinata boshidan ixtiyoriy nuqtagacha bo'lgan masafa shu nuqta koordinatalari kvadratlari yig'indisining arifmetik ildiziga teng ekan. Ikkinchi x o y tekislikda ixtiyoriy a x1 y1 argument va b nuqtaning x2, y2 argument noktalar ile berilgen bulsun. A ve B noktalar orasındaki masafanı topamız. Bu ham Pifagor teoreması kura tekslikte iki nokta orasındaki masafanı topuladı. Bana bu çizme deyem görüp durdunuz. Çizme deyem görüp durdunuz. Mesela A, N ya da N, N ştrih orasındaki masafanı topuş çizmasını görüp durdunuz. İkinci çizme deyem o düşündüğü. Demek bu yurda A noktadan B nokta geçe, B noktadan C nokta geçe. Bu mesela C noktadan A nokta geçe. Demek doğru burçaklı üç burçak hasıl. Bunu yaptı. Bu yurda D noktanın numaralı ne yapacağız? Biz toparız. Demek Y2'den Y1'ni ayırması D'ye denk geldiğini kurdu. Hoş. Üçüncüsü kesmeni belirgen nispetle buluş. Demek AX, Y tekstliği de A x1 y1 va b x2 y2 nuqtalar belgilangan bo'lsin. A va b nuqtalarini tutashtiruvchi AB kesmani C argumentda x y nuqta orqali yordamida ikkita AC va CB kesmalarga ajratamiz. Bu perpendikulyar to'g'risiga o'tkazamiz. Xo'sh, bunda AC va CB kesmalarining nisbati lambda har doim musbat bo'layapti bu yerda 0 dan kattaga teng bo'lsin. Yana AC taqsim AC ning nisbati CB ga. Bu teng ekan lambda ga. Bu birinchi formulamiz. Seni nuqtani aytadiganimizda C x y argumentda koordinatalarini A va B nuqtaning koordinatalari orqali ifodalash talab qilinadi. A, B va C nuqtalardan AX o'qiga AA1, BB1 va CC1 perpendikulyarlarni tushiramiz. U holda 3 ta parallel to'g'ri chiziq o'tkazamiz. Ma'lumki, elementar geometriyadagi proporsional kesimlar haqidagi teoremaga asosan ushbu formula o'rinli deyiladi. A 1 C 1 ning nisbati C 1 B 1 ga teng ekan A C ning nisbati C B ga shunday bo'ladi. Demak, birinchi tenglikka asosan quyidagiga ega bo'lamiz. 4-chi chizmadagidan ko'rinadiki, bu 4-chi chizma hozir uning pastidagi slaydimizda ko'rasiz. Demak, formula quyidagicha A 1 C 1 teng ekan A C 1 ning ayirmasi o a1 teng ekan x1 minus
x ga x minus x 1 ga. Yoki s 1 b 1 teng ekan o b 1 ayirmasi o s 1 teng ekan x 2 minus x 1 ga. Shunday bo'ladi. Bu ifodalarni ikkinchi formulaga qo'yamiz. Qo'yganimizda quyidagi formula hosil bo'ladi. X x minus 1 ning nisbati x 2 x 1 teng lambdaga ekan. Mana biz aytgan boyagi 4-chi chizma, 4-chi chizmada mana A nuqta, B C nuqta va B nuqtalarga ixtiyoriy ravishda to'g'ri chiziq o'tkazilyapti va shunga nisbatan perpendikular ravishda, paralel chiziqlar hosil bo'lyapti. To'g'ri chiziqlar tushiryapmiz va paralel ravishda uchta nima hosil bo'lyapti? Chiziqlar hosil bo'lyapti. Bular A1 A, S1, S, B1, B, paralel to'g'ri chiziqlar. Va formulamiz D teng AB teng ekan DX kvadrat plus DY kvadrat ildiz ostida. Teng ildiz ostida qavsning ichida X2 minus X1 kvadrat plus qavs ichida Y2 minus Y1 ning ayirmasining kvadrati ekan. Bu formula bilan topiladi. 3-chi tenglamani x ga nisbatan yechamiz va x teng ekan x1 plus lambda x2 ning nisbati 1 plus lambda ga ekan. Shunday o'xshash holda y ham shunday topiladi. Y teng y1 plus lambda 2 ning yig'indisining nisbati 1 plus lambda deb topiladi. Demak berilgan kesmani nisbatda bo'lish formulalari x teng x1 plus lambda 2 ning yig'indisining nisbati 1 plus lambda, y teng bx1 y1 plus lambda y2 ning yig'indisining nisbati 1 plus lambda ekan orqali topiladi. Agar s nuqta ab kesmani teng 2 ga bo'ladigan bo'lsa, ya'ni ac teng ekan cbga bo'lsa, u holda AC ning nisbati CB ga bu lambda ga teng keladi. Lambda esa 1 ga teng bo'ladi. Demak, C nuqtaning koordinatalari quyidagilar bo'yicha topiladi. XC teng ekan X1 plus X2 ning yig'indisining nisbati 2, YC teng ekan Y1 plus Y2 ning nisbati 2 ga teng bo'lar ekan. E'tiborlaringiz uchun rahmat.